Assalomu alaykum. Shamollash davolaydi, oldini oladi. Ikkita zo'r xususiyatini gapiraman va dori tayyorlash usulini ham o'rgataman sizlarga. Ko'p gapirib o'tirmayman, chunki bilasizlar buni xususiyatlari haqida. Demak, birinchi o'rinda ayol qizlar, homiladorlar, farzandim kelajakda chiroyli tug'ilishini xohlasanglar, chiroyli shirin chaqaloqli tug'ilishini xohlasanglar, mana sizlarga. Homiladorlar, shamollab qopsan, suvi kirlanib qopti deyishdimi? Mana sizlarga. Xo'p, kattalar shamolladinglarmi, tuman bo'lib qoldinglarmi, menga o'xshab shamollashdan chiqib keta olmayapsizlarmi? Yosh bolalar shamollab qiynalyaptimi? Ko'p shamollab. Mana. Xo'p, qanaqa bo'ladi? Hammaga bir xil to'g'ri keladigan zo'r damlash usulini o'rgataman. Ikkita mashaqasini olasizlar, kattaroq termos olasizlar, to'g'radinglar, soldinglar. Ikkita uchta novot solinglar. Termosimiz kattaroq bo'lgandan keyin bir 10 tacha qalampir munchoni ham sovorasizlar-da. Shaqalab turgan suvni quyinglar. Termiz yorilib ketmasin, ehtiyot bo'linglar. Shishali bo'lsa yorilib ketishi mumkin. Ehtiyot bo'lib damlaysizlar shunda. Xo'p, kechqurun damlab qo'ydinglar, ertalab osh qoringa bir piyola ichib olsanglar. Shuni ichiga kirar ekan birdan ishlashni boshlaydi. Kun davomida bir 3 piyola ovqat choylarni o'rtasida 3 piyola to'ldirib, illadan isroq qilib ichinglar. Maktabga ketayotgan bolalarga kasallik oldini olish uchun ham ichinglar. Mana eng zo'ri, eng ishonchlisi kitobda ham bor. Ota-bobolarimiz ham qo'llashgan, isbotlangan har tomonlama. Xo'p, ekran ostidagi raqamlarga Telegram orqali kabinaga murojaat qilasizlar, telefon qilmanglar. Salomat bo'linglar.